Bugun jarima maydoniga kimni tiqdim, bilasanmi? Kimmi? Yulduz Usmonovani. Rostdan? To'yimizga borar ekan. Ha, Bobur aka, dadamiz bilan ko'rishmoqchilar. Bo'ldi, ko'rishaveramiz. Lekin taniyman-ku, rasmi yo'qmi? Bor. Shu san dadangmi? Komandir, hujjatimni bering, man shoshib Aka, turibman. bera olmayman, qoidani buzyapsiz, aka. Manga otingiz nima edi? Bobur. Tohirjon. Bobur ismim, aka. Xo'p, Bahodirjon, men Aka, qiziqchilik qilmang, qoidani buzyapsiz, qanaqa tushunmaydigan odamsiz. Iltimos sizdan. Iltimos qilmang, iltimos sizdan. Menga qarang. Yo'q, Nodirjon. qarolmayman. Nodirjon. Ya, aka, qiziqchilik qilmang, Bobur deyapman ismimni. Taqdir bu, taqdir. Bermaysizmi? Lala. Bering, baxtli qilaman qizingizni. Yo'q dedim. Tushundingmi? Ha, dada, berib yuboravering, baribir hech kim olmayapti-ku. Boshimga yostiq qilsam qilaman, lekin men bunga bermayman. Ochkingiz. To'g'ri tushunyapsiz. Hurmatli podpolkovnik, chaqirtirgan ekansiz. Mas'ul keldingmi? Yana bir ichgan bor ekan. Olib bor jarima maydoniga. Xo'p bo'ladi. Qocha, syomka qilmay, kim ichibdi, qani ko'raylik. Voy, Sendan boshqa odam yo'qmi? Taqdir, taqdir. Ichib qo'ydingizmi? Yuring men bilan endi. Mantiqayda bo'lardi. Yuring, chiqar bu yoqqa. Shippa, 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 shippa. Hozir, dadajon, ozgina sabr qiling. Oxun Avazovich kim? Dadamni срочно operatsiya qilish kerak ekan. Mana bular bo'ladilar. Alo, komandir. Taqdir bu, taqdir. Bo'ldi, dadam kelyapti, jishtir tez. Ol, falokat. Assalomu alaykum, dada. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Aya, men deng. Men dadasi. Uning salyonli salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa Po'rillatmasdan hech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqi. Chapillama kuchuk, chapillama onangni. O'qishdan nimaga to'r olding? Uxlab qolibman. Almashtir. San nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon, shuni stulchik ko'tarib kelyapti. Bor, olib kel stolni. Jig'lama bo'ldi, jig'lama. Jilayapman. Qayda yuribsan? Bola jig'lay yotibdi-ku. Lala ko'takliklar olib keldim. Nima edi u? Ha, bolaga taqsangiz mazza qilib yotadi. Hattoki taglik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekiston hamma magazinlarida bor. Hattoki Uzum Marketdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. Tor gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa ko'zimga ko'rinma, balaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. По полям, по полям, синий трактор едет нам. Келик, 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 тоже ты поем. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilaringmi? Uni yer ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'ymanmi kulasan? Odam tushmas qor bo'ling dada. Babayim. Baba, tanışıyoruz. Bu benim aşkım, jigitim. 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 Nardansan o'g'lon? Ovozdan. Ovoz. Havvas? Havvas! Nimaga unaqa gapirishyapti? Ne yapıyorsun? O'tiriyorum. O'tiriyorum-ku. Onasi! Allo, tashig'im. Musofira bir palapartish choy var. Bardak choy emasmi? Bir bardak choy var. Tamam dey. Tamam. Ashig'im. Allo. Ne yapıyorsun? O'ynuyorum. O'tirib bakalım aka. Aşkım, çocuk uyandı. Çocuk uyandı. Çocuk uyandı. Çocuk ne uyanadi? Cho'choq emas, cho'juk bo'ladi. Selam aleyküm abiler. Cho'choq degan mo'ylov bor-ku. Benden de kimdir haber elecek mi? Tayim nam olur. Nima deydi? Tagi nam bo'pti ekan. Lala-ku tag'iylar. Lalaku. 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 Ha, lalaku. Buni bolaga taqsanglar, taglik borligini ham sezmaydi. Namlikni o'tkazmaydi, mazza qilib uxlaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Ne yapıyorsun? O'ynayıyorum, o'ynayıyorum. Ko'rmayapsanmi, o'tiribman. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bitta so'zni o'rgandingmi? Sen nima oilaviy o'tirib olib faqat turk serial ko'rganmisan, nima balo? Man ketdim. Ne gidiyorsun? Mening Ne gidiyorsun? Senden gidiyorum ne aşkım. Kusura bakma. Tinchlikmi kampir, nima yig'layapsan? Мороженое yegim kelyapti. Jinnimisan shu sovuqda ya? Men emas, u xohlayapti. Rostdan shu yoshimizda ya? Yo, uyat emasmi? Mayli nima bo'lsa ham zo'r bo'pti-ku. O'g'il bo'lsin-da ish qilib. Mana kampir muzdakkina мороженое ichdi ye. Voy rahmat, qulpinay yegim kelyapti. Uni qayerdan topaman endi? Men emas, axir u xohlayapti. U uchun olib kelaman, olib kelaman. Ye, shu yoshda g'alati bo'lar ekan. Mana kampir klubnika. Ah, hididan yangi kiyim kiygim kelyapti. U nimaga? U taksikos yangi turibmi endi? Men emas, axir u xohlayapti. Xohlamay qolsin. Hozir kiyimi pensiya ham qolmayapti. Hozir. Kampir mana olib keldim. Yangi kiyimlar qani? O, bu bobi очиститель zo'r narsa ekan. Eski kiyimlarni shuni to'g'riga tashlaysan, qaynagan suv solasan, bundan solasan, ana kiyimlaringdagi dog'larni hammasini ketkazar ekan. Oq kiyimlarni oppoq qilar ekan. Allergiya ham chaqirmas ekan. 100% Germaniya xomashyosidan qilingan ekan. Ha, yaxshi, lekin men tilla xohlayapman. Endi слишком qilyapsizlar-da, kampir. Ha, qanday taksikosda tilla xohlaydi? Bola tilla olib ber, tilla xohlayapman demasa kerak. Qanaqa bola? U xohlayapti deyapsan-ku. U bola emas. U kim? Nafs, meni nafsim. Nafsingga. Aytdim, shu yoshda hech narsa bo'lmaydi-ku deb. Eslatding-ku yoshligimni. Sharof! Xotining kelyapti. Nima? Qani? Yo, to'ppa. สวัสดีค่ะโอชิกิตาย O't. Thank you. Ko'rsatib qo'yaman men unga saunani. Assalomu alaykum. Be, be, be. Siz saunada emasmidingiz? Qanaqa sauna? Mana sauna. Mana shu bolalarimning quvonchi men uchun sauna. Kel, nima qilib o'tiribsan? Kuldiraylik. Osh aytinglarmi, osh? Ha, osh keladi. Sharob! Xotining kelyapti. Yasham, nimani? Uyda bolalar och, bu kishim choyxonada o'tiradi. Sen kimsan? Fantomos. Meni kimligimni so'rash senga emas. Assalomu alaykum. Nimaga pichoqlayapsan? Sharob! Xotining kelyapti. Qani? Voy o'lar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yanga, bizga xizmat yo'qmi? Yo'q. Xizmat bo'lsa aloqadamiz. Mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Ey, siz ani konatirda emasmidingiz? Sen og'zingga qarab gapir. Men yosh bolamanmi senga konator o'ynab? Keyin undan ko'ra pechenye yeymiz. Sizga shirinlik mumkin emas-ku. Bu sifatni yangi chiqqan zero degani. Bu без сахара, сахар i borlar ham yesa bo'ladi. Oila davrasida pechenye yeylik. Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan, dandan çok iyi. Qizni chaqir, ani qiz chaqir. Va qizni qo'y, ish qilib xotining klubga ham kelmaydimi? Hayotda topib kelmaydi, men hammasini cho'tkib qilib qo'yganman. Yo, shu paytgacha biron marta запал bo'ldimmi? Yo'q, bo'lmagansan. Bo'lmayman. Ey! Mana kimni oshnasi? Boydan beri bizlar o'ynayapti, birga o'tiribdi, kimni oshnasi bu? Ha, bilmayman. Mani ham tanishim emas lekin. Va kimsan sen? Enangni eriman. Ha, Kayvoni yanga, sizmi deysiz? Ana endi ertaman. Birinchisi opa. Ya biz shoxida yursak, bu ayollar bargida yurar ekan. Hamma narsani bilasizlar, a sizlar. Label C52 var, baba harbi çok iyi. Aka, yaxshimisiz, yangam yaxshimi? Yavacha lavazina. Qani bolam, bitta amakingni so'kib berchi. Yonmaydi. Dadasi, bolaga nimani o'rgatyapsiz? Aralashma tarbiyaga. Qani, bitta onangni ham so'kib ber. Yappa, shan. O'chir ovozingni. Bu yoqqa kelib o'tir. Jim o'tir. Qani bolam, 50 gramm ichasizmi? Ichadimi? A, nima deyapsiz? Bizni toy bola 100 gramm ham ichadi. Dadasi, bolaga ichirmang. O'chir ovozingni. Tarbiyaga aralashma. Bola mana shunday bo'lib erkak bo'ladi. Go'r bo'ladi. Sizga o'xshab alkash bo'ladi. Bor, qulog'im tagida shang'illama. Bor, yo'qol, ishingni qil. Ol bolam, pomidor bilan закуска qil. Ma. Menga qara, Hikmat akanga borasan, bitta chiqishga aroq bilan nos sigaret olib kelasan. Ha, toy bola. Dadasi, bolani bunaqa narsalarga jo'natmang. Boring, o'zingiz olib keling. E, ana yerda bitta pimingni o'zi toqqa bir o'zi ketyapti. Bolangga jin urarmidi? O'zi tishi og'rib yotibdi bolani. Bo'pti, nos qo'yaman, yaxshi bo'lib ketadi. Aqi. Yutma. Kayfini olib bor. Dadasi, bolangizga qarang, mazasi bo'lmayapti, isitmasi chiqyapti. E, vahima qilma. Hozir choyga bitta narsa qo'shib beraman. Ertalabgacha terlab maza qilib chiqadi. Oh, dengdan. Dod, meni ham boshim og'riyapti. Bu saniki boshqa narsadan. Bolani uxlatsang, seni ham davolayman. Bu yoqqa kel, dadasi, qarang bu sultomatingizga. Chekdingmi? Ha? Jinni. Ey, bu ertalabgacha ko'chada yuribdi. Ota bo'lib gapiring siz ham. Nima? Faqat urmang. Ana yerda bitta piving bir o'zi tog'da yuribdi. A, sani bolang erkak bo'lib yuradi ko'chada. Tirjayma. E, u pingviningizni maqsadi bor. Buningizni maqsadi ham yo'q. O'la. Maqsad nima kerak? Maqsad nima kerak? Voy, hey, hey, bolam, qayoqqa olib ketyapsizlar? O'g'lingiz giyohvandlik va psixotrop moddalar savdosi bilan shug'ullanishda ayblanmoqda. Olib chiqinglar. Nima? Bola dag'in ko'rmasin, orqadan yig'lamasin. Qurgan katta umidlar ustundek yiqilmasin. Kino ko'raman. Xuddi kinolarda olib ketyapti bolangni. Ishon. Nima? Yana chekib oldingizmi? A? Pingvin bor-ku, pingvin. E, olsan shu pingvin. Bola dag'in ko'rmasin orqada.